Kuni kecha prezident raisligida kambag'allikni qisqartirish masalalariga oid video selektor yig'ilishida ushbu yo'nalishda bajarilgan ishlar tahlil etildi. Unga ko'ra, Andijon, Buxoro, Jizzax, Qashqadaryo va Xorazmda kambag'allik 2% dan ortiqqa kamaygani davlat rahbari tomonidan e'tirof etildi. Demak, ushbu yo'nalishda viloyatimizda ham siljish bor. Viloyatimiz tumanlaridan tayyorlangan tahliliy lavhalarda shu haqda so'z boradi. Andijonimizning ko'zgusi tabiati tillarida doston Xonobod shahrida 15 ta mahalla fuqarolar yig'ini mavjud. Aholi soni 45700 nafar. Shu kichkina shaharchada ham yurtdoshlarimiz ertayu kech tinimsiz izlanish harakatdalar. Davlatimiz rahbarining Andijonga tashrifi mobaynida Xonobodning oqar suvlarida noyob baliqlar turi yetishtirilib, aholi dasturxoni va turistlarga tortiq qilinishi va buning natijasida aholi bandligini ta'minlash kambag'allikni qisqartirish masalalari ko'tarilgan edi. Bugun Kamprobod mahallasidagi 24 ta xonadonda inson salomatligi uchun foydali bo'lgan xon baliqlari yetishtirilyapti. Uy bekalari uyda bekar o'tirib qoluvdik. Shu prezidentimizning tashrifidan keyin bizni xonadonimizni o'rganib chiqishib, farer balig'iga mos dedi. Ichib ko'rsa ham bizda suvlar ishni saqlamaydi, ko'pelarda qaynatib ichadi. Shunaqa bizdagi suvlar o'zi pishib keladi. Demak, farer balig' boqishga mos ekan. Mos keldi tekshirganda. Nihoyat yurt boshimiz tashrifidan keyin farer balig'ini aynan Kamprobodda baqishni tavsiya qilgan ekan, biz ham darrov labbay deb qabul qildik. O'zi joylarimiz bo'sh turuvdi, bo'sh joylarimiz bor edi, erkaklarimiz ishda, biz ham ularga yordamchi bo'lish uchun shuni qabul qilib, joylarini erkaklarimiz tayinlab berdi. Bitta studentimiz bor, bitta migrantimiz bor edi, shularni ish bilan ta'minlash uchun shu basseynni qildik. Birinchi bizga keldi, 2 may kuni farer balig'i tajriba sifatida keldi. Kelgandan keyin har kuni mutaxassislar o'rganib o'lmadimi, tirik qoldimi dedi, ammo Xudoga shukr o'lmadi. Demak, o'zingizlar ham o'rganib chiqdinglar. O'zimiz ham o'rganib chiqdik, o'qitdi. Ularga ham rahmat, endi birdaniga yela odam ko'varmaydi ekanu. O'qitdi, o'rgatdi, mancha grammida mancha don beratlar tortib berdik yemini. Endi soatiga qo'yib berdik. Pulimiz yo'q edi buni qilgani oshiqcha. 33 million kredit imtiyozli, 18%. 3 yilga dedi. Bizda ammo niyatimiz yaxshi, 1 yilda to'lab olishga niyat qilib turibmiz, xaridorimiz bor. O'zimiz ham yaxshi niyatda, ishonch bilan qildik-da buni. Qanchadan ekan endi buni? Kilosiz baliq, to'g'rimi? Qiltiriqsiz. Ne o'zi ham shirin baliq ekan. Biz Namanganga bordik, Uchqo'rg'onga o'rgangani. Bizga pishirib berishdi. Qiziq degan, o'zi boshidan qiziq qoldik. Pishirib berishdi, yeb ko'rdik, rosa shirin baliq ekan. Turistlar keldi, hali Rossiyadan, nimadan odamlar keldi. Buni ko'proq xaridori Rossiyada ekan. Rossiyadagilar kelib, yana kelamiz baliqing pishganda deb ketishdi. Ijodiy guruhimiz bilan yana bir xonadonga kirib bordik. Sayroq qushlarning chug'ur-chug'urini eshitgan odamning ko'ngli yashnaydi. Ushbu xonadon sohibi ham nafaqada bo'lishiga qaramay, hamisha harakatda ekan. Qushlarni boqamiz. Oldindan boqib kelardik. Hozir mana yo'llar ochilib, yana ham boqaver deyapti. Xudo xolasa, ko'p qushlarni chetlardan ham olib kirib boqamiz. Chetga ham sotamiz. Xaridorimiz o'zimizga o'xshagan qiziqqanlar. Bunga qiziqqan uzoq yillardan, 1000 km, 500-600 km kelib ketishar ekan bunga. O'zimizga ham qiziqadi bunga. Undan tashqari tikuv mashinalariga ham mana kreditlarni berishdi, oldik. Uyda kelinlar, qizlar, ayolim, bekar o'tirmaylik, ish qilaylik. Ularni ham ishga solib qo'ydik. Ular o'zi oldindan chevardilar ular. Endi mana bo'lib zamonaviy mashinalarni olishdi, kreditga bergan. Boshqa qildik. Xudoga shukr, hozir bo'lyapti mana. Ha, bir zamonlarda fikratimizda kambag'al odamga rahim degan tuyg'ular ko'p edi. Shiddat bilan ketayotgan vaqt esa qimirlagan qir oshishini-yu, qo'ldan berganga qush to'ymasligini isbot qilib qo'ydi. Har qanday ilg'or mamlakatlarda ham o'tish davrida kambag'allik darajasi tobora pastlab borgan. Shunday ekan, bugun davlatimiz rahbarining kambag'allikni qisqartirish borasida ilgari surayotgan muhim tashabbuslari ijrosiga jiddiy kirishilsagina, turmush darajasi yuqori davlatlardan ham o'zib ketamiz.